Assalomu alaykum azizlarim. Men Robel Murodovna, aziz ustozim Tali xolabani shogirdlari bo'laman. Asli kasbim o'qituvchi. Sobiq Olmazor tibbiyot kollejida 17 yil o'qituvchi lavozimida faoliyat yuritganman. Xirurgiya, reanimatsiya, psixologik parvarish fanlaridan dars berganman. Bundan tashqari, shu bilan birgalikda, ya'ni aziz opa singillarimizga massaj va hamshiralik sirlarini o'rgatganman. Men aziz ustozim Tali xolabani 2019-yildan buyon taniyman, ya'ni ularni ilk meditativ shifo kurslarini video yozuvini sotib olganman. O'sha video yozuv meni hayotimni butunlay tubdan o'zgartirib yubordi, chunki meni shu darajada o'zim anglamagan, bilmagan to'siqlarim ko'p edi va bu kurs meni shu darajada o'zgartirib yuborgan. Ana undan keyin Art Intuitsiya tabiblik kurslarida tahsil olganman 2020-yilda. Undan keyin ilohiy ayol, tasavvur kuchi, pul raskobkasi treninglarini, video yozuvlarini sotib olganman. O'zim o'qituvchi bo'lsam ham bir kichkina o'quv markazi tashkil qilgan edim. Bor yo'g'i 1,5 million pul olardim. O'sha vaqtda oyligim u oydan bu oyga umuman yetmasdi. O'quv markazi tashkil qilganimda shu soliqlarini to'lash kerak, ijara haqqi, yana boshqa xarajatlar, xullas men boshida kelgan vaqtlarimda, ularni ilk kurslarga kelgan vaqtimda boshimgacha qarzga, to'lovga botgan edim. Mana shu botqoqlikdan meni aziz ustozimni kurslari, tavsiyalari, ular bergan maslahatlari, yo'l yo'riqlari batamom qutqardi. Va 2020-yil xabaringiz bor. Karantin bo'ldi, koronavirus sababli. Mana shu karantinda men bor yo'g'i 1,5 million oylikka faoliyat yuritganman. Yana u oydan bu oyga 3-3 arang sarflardim pullarni. Negadir qo'rquvlar bo'lardi yoki umuman yetmasdi pullarim. Ikkinchi oylikgacha yana qanaqadir qarzlar, xullas o'zim bilmagan holda botib qolaverardim. Mana shu karantinda deyarli uyda 1 yil bo'lgan bo'lsam, o'sha 1 yil ichida o'zim bilmagan holda, ya'ni tasavvurimga ham sig'mas darajada menga pullar kela boshladi. Shunaqangi holatlar bo'ldiki, o'zim ko'rmagan pullarni men ko'rdim. Undan keyin endi ongimga men shu natijamni, isbotimni ko'rsatganimdan keyin ongim meni jamiyatda ishlashga umuman qo'ymadi. Ya'ni o'sha oddiy o'qituvchilikdan ketishimni talab qildi ongim. Chunki men ongimga o'zimni natijalarimni ko'rsatgan edim. Ana undan keyin orada 1,5 yilcha shug'ullanmadim men bu sohada. O'ziga yarasha stresslar, oilaviy holatlar, farzandim bilan bog'liq holatlar bo'lganidan keyin qanaqadir energiyam tushib qoldi va yana energiyani tiklash maqsadida men aziz ustozimni professional ustozlik kurslariga to'lov qildim. Hech narsani o'ylab o'tirmay, pul qayerdan keladi, kim orqali keladi, kim beradi degan savollarni o'zimga bermagan holda, ya'ni tavakkal qilgan holda to'lov qildim va o'sha kuniyoq menga o'zim kutmagan darajada mana shu to'lagan summamdan 2 baravar summa keldi. Va men professional ustozlik kursiga to'lov qilib, ya'ni 100% to'lov qilib o'qishda mana shu kursga qabul qilindim. Hozirgi kunda men bu kursda tahsil olmoqdaman. Bundan tashqari aziz ustozimni maqsad treninglarida ham tahsil olmoqdaman.
Men shu fursatdan foydalanib aziz ustozimga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Negaki aziz ustozimni taniganim, bilganimdan beri menga baraka. Men ularni barakali ustoz deb bilaman. Qaysi kurslariga, qaysi treninglariga to'lov qilishimdan qat'i nazar o'sha pullar o'zimga 2 barobar, 3 barobar, hattoki 10 barobar bo'lib qaytayotganini ko'rdim. Va buni isbotini barcha-barchaga havola qildim. Shu o'rinda bir narsani aytmoqchiman. Aziz ustozimni tavsiyalari bilan, ularni o'zlari menga ko'rsatgan yo'l-yo'riqlari bilan hayotim butunlay 100 gradus desam adashgan bo'laman, 180 gradus, hattoki 1080 gradus darajada o'zgardi. Bu atrofimdagilarga ham o'zim ta'sirini ko'rsatmay qolmadi. Hozirgi kunda uy bekasiman ham, turmush o'rtog'im bir tadbirkorlikni boshlaganlar, ular bilan birgalikda tadbirkorlikni yuritaman. Uyda bemalol farzandlarimga vaqtimni ajrataman, diagnostika sessiya konsultatsiyalar o'taman va bundan tashqari murojaat qilganlarga borib massaj muolajalarini ham bajarib kelmoqdaman. Shuni men sizlarga mamnuniyat bilan aytmoqchimanki, Talya ustozimni qaysi kurslarida o'qishni menga farqi yo'q. Masalan, qaysi kurslari bo'lsa ham men o'qiyman, chunki ularda bilim, xazina, boylik ko'p. Mana shu bilimlarini ular beminnat beradilar. Menga ularni nima, qaysi tomonlari yoqadi? Juda ham samimiy insonlar. Ya'ni xuddi gaplashganingizda beg'ubor bolachalardek quvnoqlik bilan, samimiylik bilan so'zlaydilar. Darslarni ham mana masalan farzandingizga yoniga kostada ovqat olib kelib qo'ysangiz, hattoki ustoz ichirib ham qo'yadilar. Qanaqib yutishingizgacha yo'l-yo'rig'ini ko'rsata biladilar. Eng asosiysi, har bitta summalarini halollab oladilar. Bu nima degani? Masalan, siz ularni darslarida jonli qatnashasizmi? Har bitta o'quvchidan natijani so'rab biladilar. Mana shu tomonlari menga rosa yoqadi. Va men ustozimni juda yaxshi ko'raman. Ularga har doim Allohning panohida bo'lishlarini tilayman. Qaysi kurslari bo'lishidan qat'i nazar barchasida tahsil oling. Atrofingizdagilar aytishi mumkin, nima qilasan, o'qima, qo'y deb. Chunki menga ham vaqtida o'zini ustoz deb bilgan psixologlardan shunaqa gaplar bo'lgan. Men ularni hech qanaqangi gaplarga parvo qilmasdan hozirgi kunda mana aziz ustozimni kurslarida, treninglarida tahsil olib, shu kungacha natijalarga erishib yuribman. Men ustozimni barakali ustoz deb yana bir bora ta'kidlayman. Shuning uchun azizlarim, barcha-barchaga men aziz ustozimni kurslarini tavsiya qilaman. Sarflagan pulingiz 2 barobar, 3 barobar, hattoki 5, 10 barobar bo'lib o'zingizga qaytadi. Mana men tirik guvoh bunga, tirik misol. Samimiyat bilan Robel Murodovna, e'tiboringiz uchun tashakkurlarim.